Assalomu alaykum hurmatli talabalar. Bugungi darsimizda diskretli modulyatsiya deb nomlanadi. Bu darsimizda oldingi modulyatsiya, demodulyatsiya, modulyatsiyaning turlari degan mavzularimiz qaysidir ma'noda davomi hisoblanadi. Ya'ni chambarchas modulyatsiya jarayoni bilan demodulyatsiya, modulyatsiya jarayoni bilan chambarchas bog'liq bo'lgan mavzulardan biridir. Bizga ma'lumki, boshlang'ich bosqichlarda ma'lumotlarni analog sifatida, analogli signal sifatida yuborishgan, ya'ni analog signal sifatida uzatgich va uzatgichdan uzatilgan va qabul qilishda analog signalni qabul qiluvchilardan foydalanishgan. Lekin analog signalni juda ko'p kamchiliklari mavjud bo'lgan. Bu kamchiliklardan biri signaldagi signalni sifatiga bo'lgan ta'sir juda katta hisoblangan. Shuning uchun sifatli signal olish imkoniyati past bo'lgan. Shuning uchun analogli texnikani o'rniga, analogli ma'lumotlarni analogdan uzatishni o'rniga, masalan, u yerda nima bo'lishi mumkin edi? Yozuv, zapislarni, yozuvni, masalan, tovushlarni uzatish, tasvirlarni uzatishlardi. Bu narsalar kamchilikli bilinib qolgani uchun raqamli texnika kirib keldi. Bu raqamli texnikaning asosini diskret modulyatsiya tashkil qilar edi. Diskret modulyatsiyaning asosini bu uzluksiz signallarni diskretizatsiyalash, ya'ni bu amplituda va vaqt bo'yicha amalga oshirilar edi. Ya'ni asosi mana mana shu ikkita holat bo'yicha, ya'ni uzluksiz signallarni amplituda va vaqt bo'yicha diskretizatsiyalash bu holati nazarda tutilgan. Eng keng tarqalgan modulyatsiyalardan shu diskret modulyatsiya turlaridan biri bu impuls kodli modulyatsiya hisoblanadi. Bu 1938-yilda amerikalik olim Rifson tomonidan kiritilgan. Impuls kodli modulyatsiyani jarayonini ishlatayotganda yoki jarayon bo'layotganda asosan 3 ta bosqichda amalga oshiriladi. Bu birinchi bosqich tasvirlash, ikkinchi bosqich kvantlash, uchinchi bosqich kodlashdan iborat. Impuls kodli modulyatsiyani juda ko'p joylarda uchratish mumkin. Masalan, ingliz tilidagi adabiyotda ko'rgan bo'lsangiz, PCM, ya'ni puls kod modulation tarzida ham yoki IKM tarzida ham ko'rishingiz mumkin. Shuning uchun agar mabodo adabiyotlar bilan tanishish jarayonida shunaqa qisqartmalarga uchrasangiz, bilinglarki, bu yerda impuls kodli modulyatsiya haqida gap ketadi. Yuqorida ko'rib o'tgan 3 xil bosqichimizni aslida bunday qaraydigan bo'lsak, juda katta mehnatni talab qiladigan bosqichlardan biri, lekin bir tarafdan qarasa, unaqa katta bir vahimali narsa emas. Mana hozir shu yuqorida ko'rsatilgan 3 bosqichni biz sekin-sekin asallik bilan ko'rib chiqamiz. Qaysi tartibda amalga oshiriladi, nima bo'ladi, qanaqa bo'ladi, qanaqa hosil bo'ladi. Shuni sekin-sekin ko'rib chiqamiz. Mana boshlang'ich etapda bizda qanaqadir koordinata o'qib berilgan bo'lsa, ya'ni bizda ma'lum bir signalimiz bor deydigan bo'lsa, ma'lum bir amplitudaga ega, ma'lum bir vaqt davomida uzluksiz tebranuvchi signalimiz mavjud. Mana mana shu signalimizni bizda asosiy signal sifatida qaraymiz-da, shu signal bilan biz ishlaymiz hozir. Endi e'tibor beramiz, signalimiz bizaniki davriy, to'g'rimi? Shuning uchun hamma davrida bir xil anaqani holatlarni inobatga olgan holda biz ma'lum bir parametri bilan, ya'ni ma'lum bir qismidagi segment bilan ishlaymiz. Yana mana ko'rayotganlaringizdek, mana mana shu bir segmenti bilan ishlaymiz. Endi bir narsaga e'tibor qaratishimiz kerak. Bu qirq olingan segmentimizni davriy signalligini hisobga olgan holda qolgan holatlarda xuddi shu narsa takrorlanadi deganligini hisobga olgan holda bir segment bilan ishlaymiz faqat. Yuqoridagi segment bilan ishlash jarayonida biz ya'ni birinchi bosqichni bajarishimizni nazarda tutiladi. Shu yuqorida sanab o'tilgan 3 ta bosqichdan endi bu segment bilan ishlashimizda biz bilishimiz kerak, ya'ni bizda o'sha segmentdagi amplitudamizni, ma'lum bir signalimizni qanaqadir ta'sir ostida ma'lum bir jarayonni o'tiydi. To'g'rimi? Mana mana shu jarayonni birinchi bosqichida hisoblaydigan bo'lsak, keyingi holati biz
PAM signal, ya'ni yuqorida ko'rib o'tganimizni o'sha PAM hosil bo'lgan PAM signal bilan ishlaymiz. Ya'ni mana bu hosil bo'ladigan jarayon bilan. Mana hozir ko'rasizlar, buni sal kattaroq qilamiz. Endi e'tibor berishingizdan so'raymanki, bu yerda qizil liniyamizni bizda oldingi tebranishdagi signalimizni takrorlaydi, ya'ni bir xil hisoblanadi qizil liniyamizni. Endi mana bu ko'k chiziqlarimizni esa amplitudagacha bo'lgan amplituda qiymatigacha chizganimizda o'zini ma'lum bir kesish nuqtasiga ega bo'ladi, to'g'rimi? Ma'lum bir kesish nuqtasiga ega bo'ladi. Mana ko'rib turganlar qizilimizni bizda original signalimizni kesish nuqtalari bo'lsa, mana mana shuni ko'rsatgan asosiy nuqtalardan bittasi. Endi bu yerda qancha nuqta bo'lishini keyin kimda именно qaysi holatda qancha nuqta bo'lishini keyinroq o'tamiz. Bu ma'lumot ham bo'ladi, lekin shu asosiy kesish nuqtasi va ko'k chiziqlarga bo'linmasi bizga asosiy keyingi jarayonga asos bo'lib xizmat qiladigan holatlardan biridir. Endi mana ko'k chiziqlar ko'radigan bo'lsangiz, bizda ko'k chiziqlar PAM signal deb ataladi. PAM bizda shunaqa narsaki, pause amplitude modulation degan narsani beradi. Boshqacharoq qilib aytadigan bo'lsa, vaqt o'tishi bilan tanlab olish jarayonini PAM deb atash mumkin. Ya'ni bizda mavjud bo'lgan aniqrog'i biz ishlayotgan segmentni original signal bilan PAM signalni birikmasini hosil qildik keyingi bosqichlarimizga o'chimiz uchun. Endi bizda ko'rsatilgan har bir nuqtamiz qanaqadir bir namuna. To'g'rimi? Amplitudasini ko'radigan bo'lsangiz, o'zingiz ham har bir mana nuqtamizni amplitud tashkil etuvchilardan biri hisoblasak ham bo'laveradi. Ya'ni bizda namunalardan biri desam bo'laveradi. Endi bizdagi holat uchun, bizning tayyorlab olgan segmentimiz uchun namunalar soni 34 ta. Mana sanab chiqadigan bo'lsangiz, 1, 2, 3, 4 va hokazo, va hokazo, va hokazo, hammasi bo'lib 34 taga teng. Endi e'tibor beradigan bo'lsangiz, ruxsat berilgan analog signallar namunani o'lchash uchun biz gersdan foydalanamiz, ya'ni 34 marta foydalanamiz. Ya'ni bizda 34 ta ko'k liniyamiz mavjud. Endi boyagi savolimizga qaytadi. Mana bu namunalar qanchasi qancha bo'ladi degan savol bor. Masalan, anaqa shu masalan telefonni anaqasi uchun bizda 8000 kilogerts 8 kilogerts bo'ladi 8000 ta namunadan voice IP deydi IP tarmog'idagi anaqasi uchun IP tarmog'idagilar uchun 16 kilogerts CD yoki MP3 uchun bo'ladigan bo'lsa 44 kilogerts yoki 44 ming ta namunadan foydalaniladi. Mana hozir yuqorida ko'rib o'tdik, namunalarning soni keskin ravishda o'sha texnologiyasi chambarchas bog'liq. Endi bizani holatimiz uchun bizda 34 ta namuna ko'rsatilgan. Agar bizga qanchalik nuqtalarni bir-biriga yaqinlashtirib oladigan bo'lsak, bizga shuncha original signalimizni berish imkoniyati yuqori bo'ladi. Masalan, bu original signalimizni 6 nuqta bilan isbotda ko'rib qo'yishimiz mumkin, lekin hosil bo'ladigan natija bizga original boshlang'ich signalimizni to'liqligicha qilib bera olmaydi. Lekin qancha nuqtalarimiz soni ko'p bo'lsa, ya'ni bu degani bizda qancha namunalarimiz ko'p bo'lsa degani, qancha mana ko'k chiziqlarimiz ko'p bo'lsa degan narsani beradi, shuncha bizga original signalni, ya'ni garmonik signalni olish imkoniyati mavjud bo'ladi. Endi hurmatli talabalar, ikkinchi bosqichimizga o'tamiz. Ya'ni ikkinchi bosqichimizni ko'rib turibsizlar. İkinci bosqichimizni bizda yuqorida sanab o'tgan 3 bosqichimizning ikinci bosqichi bu. Shuni e'tibor bersak, ikinci bosqich nimani ikinci bosqich ekan degan o'y xayolga borib yurmanglar. Ya'ni bizda raqamlashtirish jarayonini ikinci bosqichi sifatida qaraladi. İkinci bosqichimizda biz mana quyidagi holat bilan ishlaymiz. Agar e'tibor bersangiz, agar bizdan namuna olish uchun chizilgan chiziqqa o'xshash vertikal chiziqlar miqdorini aniqlashga o'xshaydigan holatni ko'rib chiqamiz. Boshi birinchi bundan oldingi bosqichimizda biz, ya'ni vertikal edi, bunisi esa gorizontal chiziqlarni hisobga aniq qilamiz, e'tiborga olamiz. Bu narsani hozir qaysi tartibda ishlashini ko'ramiz.
Mana e'tibor beradigan bo'lsanglar, bizlarda bundan oldin boshida hosil bo'lgan signalimizni gorizontal va vertikal namunalarini deb aytadigan bo'lsak, shartli ravishda namunalarni ko'rinish holati mana quyidagi holatga keldi. Bunda e'tibor beradigan bo'lsak, o'sha bizani analog signalimizni qanaqadir raqamlashtirish jarayoni o'tayapti. Endi mana mana bu yerda quantizing degan narsa bor. Endi bu inglizcha atamada berilgan, shu sal osonroq bo'lishi uchun men shu tarzda qoldirdim. Bu quantizing degani miqdorni aniqlash degan tarjima qilinadi. Bit depth degani bit chuqurligi. Ya'ni biz bilan 8 bit, 16 bit, 24 bitlini oladigan bo'lsak, endi 8 bitli bo'yicha qiladigan bo'lsak, mana quyidagi holatlarga egamiz. Endi bu narsani eslab qolishingiz kerak, chunki bizda anaqada bu narsa qo'llaniladi. Endi ushbu bizga ko'rsatgan misoldagi darajalari bizning namunalarimizni o'lchash uchun 2 bit chuqurlikdan foydalanamiz, ya'ni depth degan narsani ko'rdik-ku, o'sha narsani 2 bitligidan foydalanamiz. Bu holda bizda 256 ta daraja bo'lib, har bir gorizontal liniyamizni bizda anaqani ma'lum bir darajani anglatadi. 8 ligini ham bog'oy bekorga aytmadi, mana e'tibor beradigan bo'lsa, mana bitta to'ldiruvchi 8 ta bitdan iborat. Eng yuqori darajamizni mana e'tibor beradigan signallarga e'tibor beringlar. Bizda 256-chi 0 dan hisoblangan, bu 255-chi bo'lyapti. Shunda signalni kodlash quyidagiga va quyidagi sath bizda eng darajamiz shu holatda paydo bo'ladi. Eng quyiniki ham qaysi namuna uchun to'g'ri kelyapti, qaysi darajada, qaysi holat uchun kodi qanaqa degan savollarga mana mana strelkalarni yo'nalishi bilan e'tibor beradigan bo'lsanglar, mana hammasi mana umumiy mana shu nuqtada to'qnashadi. Shu nuqta bizda eng yuqori amplitudani namunasi manfiy qiymatda namunasi sifatida ketadi. Kvantlash jarayonini o'tganimizdan keyin bizda уже keyingi bosqichimizda bizda nima edi? Encoding, ya'ni kodlash. Kodlash jarayoni hisoblanadi. Kodlash jarayonini biz chapdan o'ngga qilamiz, chapdan o'ngga o'qiymiz. Bu jarayonda bizda juda ko'p kodlar paydo bo'lishi mumkin. Sababi boyagi bizda analog signalimizda, mana bu analog signalimizda har bir bosqichning o'zini kodi bor deb aytdik, to'g'rimi? Har bir znach juda ko'p 1 va 0 lardan iborat. Sonlarni ketma-ketligi juda ko'pchilikni tashkil qiladi. Mana biz yuqorida ko'rib o'tgan holatimizni bir qisqacha tasavvuri mana mashinadan iborat. Endi bizning asosiy holatimiz mana bu 3 ram 4 turbuchak ichiga olingan 3 xil holat. Mana 3 xil holat bizda impuls kodli modulyatsiyani hosil qilishda juda katta rol o'ynaydi. Shuning uchun bu jarayonni o'rganib chiqishda asosiy bizda tashkil etuvchilar gorizontal liniyalar, vertikal liniyalar, ularning darajalari, eng quyi darajasi, eng yuqori darajalarini hammasini e'tiborga olishimiz kerak. Bizda boshda aytib o'tganimizda qancha bizda vertikal va gorizontal liniyalarimizni soni shu qancha ko'p bo'lsa, bizda aniq boshlang'ich aniq signalni olish imkoniyati shuncha aniqroq bo'ladi. Shuning bilan bugungi darsimiz tugadi. E'tiboringiz uchun katta rahmat. Savollar bo'lsa bemalol murojaat qilasizlar. Sog' bo'linglar, salomat bo'linglar.